ijtimoiy nafaqalar va moddiy yordamlar pensiya jamg'armasi tuman bo'limlariga ariza taqdim etilganda bu arizalarni har oyning yigirma beshinchi sanasiga qadar dasturga kiritiladi dastur tomonidan fuqarolarning daromadlari birinchi navbatda o'rganiladi daromadlari agar mehnatga haq to'lash miqdorining nol butun besh yuz yigirma yetti baravaridan yuqori bo'ladigan bo'lsa rad etiladi agar undan kam bo'ladigan bo'lsa E, bunda tayinlanishi mumkin bo'ladi e, rad etilishini yana qo'shimcha sabablari agar oilada texnik soz e, ishlab chiqarilganiga yetti yildan oshmagan avtomobil bo'ladigan bo'lsa unday holatda ham e, rad etilishi mumkin va e, bunda yana aytib o'tish kerak ikki va undan ortiq avtomobil ishlab chiqarilgan yilidan qat'iy nazar mavjud bo'ladigan bo'lsa bu holatda ham arizalarimiz rad etiladi bundan tashqari arizalarni rad etilishida o'sha ko'chmas mulklarga ega ekanligi ko'chmas mulklari bittadan ortiq bo'lsa oila a'zolarida yoki o'sha noturar binolar bittadan ortiq bo'lgan holatlarda ham arizalarimiz rad etilishi mumkin keyingi sabablardan biri bu mehnatga layoqatli oila a'zosini e, bandlik organlaridan ro'yxatdan o'tmaganligi e, o'sha ishsizlar so'nggi olti oy davomida ishsizlar ro'yxatdan o'tmaganligi jamoat ishlarida qatnashmaganligi va o'zini o'zi band qilmaganligi holatlarida ham bu e, arizalarimiz rad etilishiga sabab bo'ladi bundan tashqari keyingi sabablardan biri bu bank hisob varaqlarida bank hisob varaq depozitlarida mehnat haq to'lash miqdorini besh barobari va undan yuqori mablag'lar ariza berilgan oyda mavjud bo'ladigan bo'lsa yoki qimmatli e, qog'ozlari bozor narxidagi qimmatli qog'ozlari o'sha besh baravari mehnat haq to'lash miqdorini besh barobaridan yoki undan yuqori e, bo'ladigan bo'lsa Yani bunday holatlarda ham arizalar rad etilishi ko'rsatib o'tilgan agar ijtimoiy himoya yagona reestr axborot tizimida ijtimoiy nafaqa yoki moddiy yordamlar tayinlanishi rad etilgan tartibda qonunchilikda belgilangan tartibda yuqori turuvchi tashkilotlarga yoki sudga murojaat qilishlari mumkin bo'ladi